kara. Nomerini aytasan mı? Aytasan. Menga kara. Nomerini ber. Ter nomerini. Mana shunaqa. Ayush paytda ham qo'ng'iroq bo'ladimi? Alo. Alo. Sanatsanmisan? Men sanatman, ha, kim bu? Xullas. Xotining bizning qo'limizda. Xotiningni o'g'irlab kelganmiz. Men xotinim. Bal xotin o'g'irlanadigan xotin emas ekan. Agar xotining kerak bo'lsa, 100 ming dollar olib kelasan, olib ketasan. Alashdinglar menimcha. Ishonmayapsanmi? İsmi İmon, ha? İmon, ha? İshonmasang, barmog'ini kesib jo'nataman. Barmog'ini? Yaxshi, yaxshilamisizlar, alo. Kesmanglar barmog'ini. Undan ko'ra-chi, tilini kesib jo'nating. Tilini? Mana qara. Kimga kerak emas sanda? Turdi. Yo'q oldi berdi. Yana o'xshama. Pastan ana shuna. Ada bo'ldim g'alliya.